oqsoqol. Hayolimda qoldi, men shuncha deganman. Albatta odamlar keladi. Qani gapingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz partiya prezidentimiz Shavkatdan murojaat qildik. Biz oborayotgan siyosatlaringizdan xursandmiz. Mahallalarimiz 34 ga kirgan bo'lsa, hali asfal bo'lmadi. Nogashkur asfallar bo'ldi. Yo'llar to'g'ri, mana birinchi marotaba ko'rib turibman shunaqa bir kelganingizni. Shunga bizni mahallamiz mustaqillik 5 yilligi deb nomlanib sal pastroq edi. Shunda mahallamiz 3-4 maktabga ichida joylashdi. Shunda bir yo'l bo'yicha bir 5 yildan beri murojaat qilganman, lekin bu holat bo'yicha to'xtatib qo'yildi. Sizdan qanaqa durganini umidim o'rganib, shu obodatdan siyosatlaringizni bilib, shunga bitta meni studiyam mahalla komitetiga xona, i uchastka o'yga xona, shu qurishga bir ashyo yo'lni bo'ydan bir yer ajratdik. Xudo xolisi mustaqillikgacha bitqazib, va'da beramiz. Menga xat yozasiz. Xat yozaman. Rasmi bilan. Bo'ldi. Xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Umuman bitta narsani bilinglar. Mana men sizlarni ham yaxshi deganimdan maqsadi tarixiy uchrashuv bo'lyapti. Albatta o'zgarish bo'ladi. Xohlaysizlarmi yo'qmi men o'zgarish qildiraman. Shu xudo xolasa bir 6 oydan keyin sizlarga yaxshi niyatlaring amalga oshgandan keyin menga xat yozasizlar. Yalab prezident mana shu narsalarni bo'ldi. Men o'zimga xulosa qilyapman. Albatta bu agar o'zim ko'rmasam buni menga hech kim ko'rsatmasdi ham aytmasdi. Shuning uchun albatta bu rayondan baqa ajralib sizlar na shaharlik, na rayonlik bo'lib qoldingiz. O'rta sarson bo'lib qoldingiz. Nima bu? Basharanga qarasan, mana shu basharangsan. Qanday vijdon bilan majlisda o'tirding o'zingga ko'nganman. Sizlar qachon odamlarni dardi bilan yashasansan, issayibsan, turganmisan, hamma pullarni qaytaramanku bari. Bu o'ylama, dalaga qayib borib, biznes bilan shug'ullanaman. Qo'yinglar, ichki ko'ngliyam qo'yinglar. Shuna joyga topib olaman. Nima xiyonat? O'zing mana tushuntirib berman gapiraman. Nima, men sektor rahbarisan. Bizda sektorlar, mana hamma gaplar ham bo'ladi. Viloyat prokurorining gapini bilan mana sani ko'rinishing. Oddiy misol. Kerak emas menga bolalarni tarbiya qilishing, adashganlarni qilishing. Mana bu eng katta bunyodkor mahallasi 12 ming aholisi bor. Isay. Necha yil bo'lsa hokim bo'ladi. 10 oy bo'ldi. Xo'p, 10 oy ichida men ham rayon hokim bo'ldim.
nima unoy bo'lsa bu yerga kelib, mayli hech bola qilmasa, oxlab qo'ysang bo'larmi? Ichkarisini sal tozalab, musorda qo'ysang bo'ladi. Kecha yana Farg'onada eshitgansan men yurganimni. Ha? Nima deb prezident ruxsat bersangiz, haqiqatan ham bu yerda 2200 oila bor. 12800 ta xonadon bor. Hozir mana shuni tiga hudud bo'lishgan qilyapmiz, rejalashtirganmiz. Buni prezident mana davlat tomonidan alohida qildirishining hisobiga mana mahallalar ko'pidi, mana hozir imkoniyat tug'ildi ishlashga. Mana buni o'zim bir ishlab kelyapman. Bu yerda ham ish o'rni yaratish va boshqa masalalarni ham xalq kelyaptiman. Yo'q, mayli. Bu hammasi yaxshi. Bu gaplarni men ko'p eshitganman. Men agar osmondan tushgan prezident bo'lganimda sani gapingga ishonardim. Mana o'zing ko'rdingmi, musorda qaraymi? Bu yerda Qoraqalpog'istonga ham borsang undaymiz. Qoraqalpog'istonda ham bizni mana Mo'ynoqqa borib ko'rgin. Vatan bo'lib yurgan. Yo, anima bu sani hududing-ku. Sen sektor qilsan. Ishini qara, aholi rais bo'l, siz chiroyingiz, siz meros qolgan ekansiz deb. Ha? Bir yil bo'lgan misol oldim, mo'min ekansiz. Ha, nima, mo'min bu nima? Hozir chiqarmayman. Ichkari endi chiqqaning shumi? Bir yil bo'lgan misol oldim. Ha? Nima ichkarida mo'min musulmon odamsizlar, bir yildan bo'lsa bu yerga daraxtlar ekib chiqarib yetib qo'ysa bo'ladi. Qo'rqmayman. Issiqxona qilaman. Nima qilasan issiqxona qilib, daraxt yetkazgan oldin. Odamlar kelib ma'naviyat olish kerak-ku, ma'rifat olish kerak-ku. Man mahallaga mahsa qanday san islohotchi bo'lasan mahallaga? Voy voy, man sizlarga katta-katta rejalar qo'yyapman. Mahalla islohotchi bo'lsin. Qanday islohotchi? Nima desa? Mani ishonchimda oqlab nima qilasan? Xalqni mani ishonchimda oqlash kerak-ku. San mani vakilimsan. Senga qarab odamlar menga baho beradi. Sen qandayligingga qarab, sen o'tirgan joyingga qarab menga baho beradi. Mehmonlar kelsa nima deydi? Mana O'zbekistonni yuzi shu deydi. Men sizlarga ishonib, balandparvoz gaplar gapiraman. A nima, ko'rmadingmi Farg'onaga borganimni? Asalgina bu yerda daraxt yig'ib qo'ysang bo'ladi, oqlasang bo'ladi, oqladingmi? Oqlasam, bilasan, necha yil oqlab bo'lmadi. Qanday haqqim bor? Yo, oylik bermayapman sizga. Ha? Namaz oldim demasiz. Men bu 88-yilda chiqqanman. Men o'qdim chiqdirasizmi? Unda qatib bo'lib, sifatda qurilib, ishi instagram chiqib ketdi. Endi shu. Bu shu kitcha shu ichimizda. Hozir odamlar qo'shilishdi. Hurmatli prezident, usuvam adiga aytgan asosdan tashabbur bilan aholiga chiqib qo'lga suv olayotgan. Qarashini suvdan aholiga. O'zi arashini